hurmatli kuzatuvchilar yo'l harakati qoidalarining 7 bobi ya'ni svetofor va tartibga soluvchining ishoralari haqida ma'lumotlar beramiz qoidalarning 30 bandiga ko'ra svetoforlarda yashil sariq qizil va oq rangli yorug'lik ishoralari qo'llaniladi svetofor ishoralari vazifasiga qarab doirasimon ko'rsatkichli piyoda yoki velosiped tasviri tushirilgan ko'rinishda va reversiv svetoforlar uchun simon bo'lishi mumkin svetaforning doirasimon ishoralari quyidagi ma'noni bildiradi yashil ishora harakatlanishga ruxsat beradi miltillovchi yashil ishora ham harakatlanishga ruxsat beradi va uning ta'sir vaqti tugayotganligi hamda ko'p o'tmay taqiqlovchi ishora yonish haqida axborot beradi yashil ishora o'chishiga soniyalarda qancha vaqt qolganligi haqida axborot berishi uchun raqamli tablo qo'llanilishi mumkin sariq ishora harakatlanishni taqiqlaydi va ishoralar almashuvi haqida ogohlantiradi qoidalarning 42 bandida ko'zda tutilgan holatlar bundan mustasno miltillovchi sariq ishora ehtiyotkorlik choralarini ko'rgan holda harakatlanishga ruxsat beradi va tartibga solinmagan chorraha yoki piyodalar o'tish joyi borligidan xabardor qiladi xavf xatar haqida ogohlantiradi qizil ishora shuningdek miltillovchi qizil ishora harakatlanishni taqiqlaydi qizil va sariq ishoralarning bir vaqtda yonishi harakatlanishni taqiqlaydi va ko'p o'tmay yashil ishora yonish haqida axborot beradi yo'naltirgich ko'rinishdagi qizil sariq va yashil rangli svetofor ishoralari ham doirasimon shakldagi svetofor ishoralari bilan bir xil ma'noga ega bo'ladi ular faqat ko'rsatilgan yo'nalishga ta'sir etadi agar tegishli yo'l belgisi bilan qayrilib olish taqiqlanmagan bo'lsa chapga burilishga ruxsat beruvchi yo'naltirgich qayrilib olishga ham ruxsat beradi qo'shimcha tarmoqdagi yashil yo'naltirgich ham xuddi shu ma'noni bildiradi svetoforning qo'shimcha tarmog'idagi ishora o'chirilgan bo'lsa shu tarmoq tartibga solayotgan yo'nalishda harakatlanish taqiqlanganligini bildiradi svetaforning asosiy yashil ishorasiga yo'naltirgichning shakli tushirilgan bo'lsa u haydovchilarga svetoforning qo'shimcha tarmog'i borligi haqida axborot beradi va asosiy yashil ishora yonganda harakatlanishga ruxsat berilgan yo'nalishlarni ko'rsatadi agar svetofor ishorasi piyoda tasviri ko'rinishida bo'lsa u faqat piyodalarga velosiped tasviri ko'rinishida bo'lsa u faqat velosipedchilar harakatlanishiga ta'sir qiladi bunda yashil ishora piyodalar yoki velosipedchilarning harakatlanishiga ruxsat beradi qizil ishora ularning harakatlanishini taqiqlaydi velosipedchilar harakatlanishini tartibga solish uchun o'lchami kichraytirilgan doirasimon ishoralarga ega bo'lgan svetofor qo'llanilishi mumkin bunday holda svetofor bilan velosiped tasviriga ega bo'lgan tegishli belgi o'rnatiladi ko'zi ojiz piyodalarga qatnov qismini kesib o'tishlari mumkinligi haqida axborot berish uchun svetoforning yorug'lik ishoralariga tovushli ishora ham qo'llanilishi mumkin qatnov qismidagi harakatlanish yo'nalishi qarama qarshi tomonga o'zgarishi mumkin bo'lgan tasmalarda transport vositalarining harakatlanishini tartibga solish uchun ikkisimon qizil ishorali va pastga yo'nalgan ko'rsatkich ko'rinishidagi yashil ishorali reversiv svetoforlar qo'llaniladi bu ishoralar qaysi tasma ustiga o'rnatilgan bo'lsa unda harakatlanishni taqiqlaydi yoki harakatlanishga ruxsat beradi ikki tomoni bir to'qqiz yo'l chizig'i bilan belgilangan tasma ustiga o'rnatilgan va ishoralari o'chirilgan reversiv svetofor shu tasmaga kirishni taqiqlaydi tramvaylarning hamda maxsus ajratilgan tasma bo'ylab harakatlanayotgan boshqa yo'nalishli transport vositalarining harakatlanishini tartibga solish uchun t harfi ko'rinishida joylashgan to'rtta doirasimon oq ok rang ishorali svetoforlar qo'llanilishi mumkin yuqoridagi bir yoki bir nechta va pastki ishora bir vaqtning o'zida yonganda harakatlanishga ruxsat etiladi ulardan chapdagisi chapga o'ngdagisi o'ngga o'rtadagisi to'g'riga yurishga ruxsat beradi pastdagi ishora o'chirilib yuqoridagi uchta ishora bir vaqtda yonsa harakatlanish taqiqlanadi temir yo'l kesishmalarida o'rnatilgan doirasimon oq ok rangli miltillovchi ishora transport vositalarining kesishma orqali harakatlanishga ruxsat beradi svetoforning miltillovchi oq ok va qizil ishoralari o'chirilgan bo'lib ko'rinish chegarasida temir yo'l kesishmasiga yaqinlashib kelayotgan poyezd lokomotiv drezina bo'lmasa harakatlanishga ruxsat etadi temir yo'l kesishmalarida svetoforning qizil miltillovchi ishorasi bilan bir vaqtda yo'l harakati qatnashchilarining kesishma orqali harakatlanishi taqiqlanganligi to'g'risida qo'shimcha axborot sifatida tovushli ishora ham berilishi mumkin svetaforning turlari va ishoralari bo'yicha ma'lumotlarni yetkazdik endi esa tartibga soluvchining ishoralari haqida ma'lumotlar yetkazamiz tartibga soluvchining ishoralari quyidagi ma'noni bildiradi qo'llari yon tomonga uzatilganda yoki tushirilganda chap va o'ng yon tomonidan tramvayga to'g'riga relissiz transport vositalariga to'g'riga va o'ngga harakatlanishga piyodalarga qatnov qismini kesib o'tishga ruxsat beriladi old va orqa tomonidan barcha transport vositalari va piyodalarning harakatlanishi taqiqlanadi o'ng qo'li oldinga uzatilganda chap yonidan tramvayga chapga relissiz transport vositalariga barcha yo'nalishlarda oldi tomonidan barcha transport vositalariga faqat o'ngga harakatlanishga ruxsat beriladi orqa tomonidan va o'ng yonidan barcha transport vositalarining harakatlanishi taqiqlanadi piyodalarga tartibga soluvchining orqa tomonida qatnov qismini kesib o'tishga ruxsat etiladi qo'lini yuqoriga ko'targanda ushbu qoidalarning 42 bandida ko'rsatilganidan boshqa hollarda transport vositalari va piyodalarning barcha yo'nalishlarda harakatlanishi taqiqlanadi tartibga soluvchi haydovchi va piyodalarga tushunarli bo'lgan boshqa ishoralarni ham berishi mumkin ishoralar yaxshi ko'rinishi uchun tartibga soluvchi jezel yoki yorug'lik qaytaradigan qizil rangli moslamalarni qo'llashi mumkin shuningdek tartibga soluvchi o'z faoliyatini maxsus moslama masalan tumba ustida turib ham olib borishi mumkin harakatni tartibga soluvchi yoki ichki ishlar organi xodimi o'z xizmat vazifalarini bajarayotganda qo'l ishorasi yoki ovoz kuchaytirgich yordamida haydovchidan transport vositasini to'xtatishni talab qilishi mumkin bunda transport vositasining haydovchisi ko'rsatilgan joyda to'xtashi shart yo'l harakati qatnashchilarining e'tiborini jalb etish uchun hushtak bilan qo'shimcha ishora beriladi yuqorida tartibga soluvchining ishoralari haqida ma'lumotlarni yetkazdik endi esa svetofor yoki tartibga soluvchining taqiqlovchi ishorasida transport vositalarini to'xtatish joylari haqida ma'lumotlarni yetkazamiz reversivdan tashqari svetoforning yoki tartibga soluvchining taqiqlovchi ishorasida haydovchilar transport vositalarini to'xtash chizig'i yoki besh o'ttiz uch yo'l belgisi oldida to'xtatishlari kerak bunda transport vositasining eng oldingi nuqtasi to'xtash chizig'i ustiga chiqib ketmasligi zarur bunday chiziq bo'lmaganda esa chorrahada qatnov qismi bilan kesishgan joyida piyodalarga ushbu qoidalarning bir yuz ikkinchi bandini hisobga olgan holda xalaqit bermasdan temir yo'l kesishmasi oldida ushbu qoidalarning bir bandiga muvofiq boshqa joylarda svetofor yoki tartibga soluvchining oldida harakatlanishga ruxsat berilgan transport vositalari va piyodalarga xalaqit bermagan holda to'xtash kerak svetoforning yashil ishorasidan keyin sariq ishora yonganda yoki tartibga soluvchining qo'li yuqoriga ko'tarilganda qoidalarning 41 bandida nazarda tutilgan joylarda keskin to'rmiz bermasdan to'xtashga ulgura olmaydigan haydovchilarga harakatlanishni davom ettirishga ruxsat etiladi ushbu ishoralar berilganda qatnov qismida bo'lgan piyodalar uni bo'shatishlari agar buning iloji bo'lmasa qarama qarshi yo'nalishlardagi transport oqimlarini ajratuvchi chiziqda to'xtashlari kerak tartibga soluvchining ishoralari va ko'rsatmalari svetofor ishoralari yo'l belgilari va chiziqlari talablariga zid bo'lgan hollarda haydovchi velosipedchi va ve piyodalar tartibga soluvchining ishoralari va ko'rsatmalariga amal qilishlari kerak svetofor ishoralari imtiyoz belgilari talablariga zid bo'lgan hollarda haydovchilar svetofor ishoralariga amal qilishlari kerak agar svetoforning ishoralari ishlamayotgan bo'lsa haydovchi boshqa ya'ni ko'ndalang yo'nalishdagi svetofor ishoralari ishlamayotganligiga ishonch hosil qilganidan so'nggina harakat xavfsizligini ta'minlagan holda harakatni davom ettirishi lozim hurmatli kuzatuvchilar sizlarga svetofor hamda tartibga soluvchining ishoralari va ularning amaldagi tartibi haqida ma'lumotlarni yetkazdik barcha harakat qatnashchilaridan belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz